بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته محترم عزيزلر بگون قرآن کریم دگی مبارک سوره زلزله سورسنین بعض آیات لرگه تختلب اتمس و هم بلسا يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها وش کنده یعنی قیامت کنده یر تلگه کرده اونین استگه بلگن کچمشلرنه واقعی حادثلر تغرسده خبر بیرده نما اوچون خبر بیرده چونکه ربسی اونگه شنو وحی قلب شنگه بیرگنده ربسی اونو بیرگنده که یوزینده یر استده نمالر بولده شنو خبرنه بیرده بیرگنده البته بو انسان اوچون بو آیتنه اشتیش نهایت ده اوزو اوزونو باش قریش اوزو اوزیگه اعتبار بیرش نفقت اونین قلمشلرگه نفقت اونین اشلرگه اوزو ایگه اوزو خبردار و حالا که اطراف دهگی برچه نرسلر خبردار ایکن لگه نه سیزش لگه تویش لگو شنو الله بو آیتنه نازل کلده بنده قلگن اشنه اوزو بلده بر قسمنی اسیگه سقلیده بر قسمنی اسدن چقرده لیکن الله تعالی خبر بیرده اونین یلکسیگه فرشتلر بار اونین قلگن برچه اشلرنی یازو بارشده و اوز نوبت ده روز قیامت اونین قلگن قلمشلری توغرسیده اعزالری خبر بیرده قول آیاغی تلی قلگن اشلری توغرسیده خبر بیرده روز قیامت نفقت تل گپیرده خبر بیرده و حالا که باشقه موجوداتلر هم خبر بیرشده باشقه موجوداتلر هم گپیرشده یوم ایزین تحدیث اخبارها یر اصدگی بولگن خبرلرنی واقع حادثلرنی بولگن کردوکارلرنی یخشی یامان اشلرنی برچسنی خبرنی بیرده بونی اشتگن هر بر مسلمان بونی اشتگن انسان دیمک اونین اشلری اونین عملری نهایتا نازک زاد تماندن قطق کزتوده ایکنلگنی بلگن انسان ناتوری قدم باسمیده گناه اشنی قلمیده همیشه توغری یولگه یورده سواب اشنی قلده تا اینکه سوابلرنی کرگنده خورسن بولده حضرت پیغمبر صلی الله علیه و سلم mana shunday ruhda ashob-i kiromlarni tarbiyaladilar. Hazrat payg'ambar alayhi salatu vasallam bu surani ko'p o'qirdilar. Sahobai kiromlarga buni ko'p o'rgatardilar. Bir kuni bir arobiy, ya'ni uzoqdan bo'lgan, qishloqdan bo'lgan bir sahobiy payg'ambar alayhi salatu vasallamni oldilariga keldi. Ya Rasululloh, aqra'ni dedi. Ey Rasululloh, Qur'on o'qishni menga o'rgating. Ya'ni Qur'oniy suralarni menga o'rgating. Payg'ambar alayhi salatu vasallam unga kattaroq suralarni o'rgatdilar. Baqara, Oli Imronga o'xshagan suralarni o'rgatdilar. Chunki u suralar, katta suralar, uzun suralar tilovat qilgan odam ko'proq ajr oladi. Unda ko'proq Alloh taoloning buyruqlari bor, qaytariqlari bor. Shunda u odam aytdi: "Ya Rasululloh, kabura sinni va shtadda qalbi va g'aluda lisani." Ey Rasululloh, yoshim katta bo'ldi, ya'ni keksaydim. Xotiram ham susaydi. Tilim ham uncha birro emas. Shuning uchun menga qisqaroq suralarni o'rgating. Payg'ambar alayhi salatu vasallam qisqaroq suralarni o'rgatdilar. Yana shu so'zni takrorladi. Ya Rasululloh, yoshim ancha joyga borib qoldi. Xotiram ham uncha aytgandek emas, tilim ham uncha burilmaydi. Ya Rasululloh, allimni suratan jami'atan. Ey Rasululloh, butun ma'nolarini o'zida mujassam etgan surani menga o'rgating dedi. Payg'ambar alayhi salatu vasallam unga اذا زلزلت الارض زلزاله سورسنی خوب بردلر یعنی بطن فکرلر بشریتنی کتا غایسی حیاتدن نما نظرگه تولگن حیات ماهیتنی
payg'ambar alayhissalotu vassalom o'z ichiga olgan iza zulzilatil ardu zilzalaha va axrajatil ardu asqolaha degan ushbu zalzala surasini hazrati rasuli akram alayhissalotu vassalom unga o'qib berdilar. Payg'ambar alayhissalotu vassalom suratu zalzala ta'dilu nisfal qur'on dedilar. Zalzala surasi Qur'onning yarmiga barobar. Boshqa bir rivoyatda payg'ambar alayhissalom zalzala surasi Qur'onning 4dan 1iga barobar deb hazrat payg'ambar alayhissalotu vassalom marhamat qilgan ekanlar. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam aytadilar: "Atadruna ma akhbaruha?" Bilasizlarmi, yer nima to'g'risida xabar beradi? Nima to'g'risida gapirib beradi? Deganda sahobai kiromlar aytdilar: "Alloh va rasuluhu alam." Alloh va uning rasuli bilguvchidir. Ayting ey Rasululloh, biz ham bilaylik. Shunda payg'ambar alayhissalotu vassalom: "Fa inna akhbaraha an tashhada ala kulli 'abdin wa amatin bima 'amila ala dhahriha an taqula 'amila kaza wa kaza fi yawmi kaza wa kaza." Payg'ambar alayhissalom aytdilar kim yerning gapirib berishligi ustida nima bo'lgan bo'lsa, faloncha banda falon kunda meni ustimda falon narsani qildi, bismadoncha banda falon ishni qildi deb yer xabar beradi deb payg'ambar alayhissalotu vassalom aytadilar. Bu sura karimani oxirida فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. Kimiki zarracha yaxshilik qilsa ham savobini oladi, zarracha yomonlik qilsa ham jazosini oladi deb Alloh taolo marhamat qildi. Bu oyati karimani eshitgan sahobai kiromlar, agar misqolu zarralar hisob-kitob qilinadigan bo'lsa, ahvol ancha jiddiy ekan deb aytadilar. Umar radhiyallohu ta'ala anhu aytadilar: حاسبوا انفسكم قبل ان تحاسبوا وزنوها قبل ان توزنوا فان اليوم عمل فلا جزاء وغدا جزاء فلا عمل. Sizlar hisob kitobga ro'baro bo'lmay turib, ya'ni ro'zi qiyomat hisob kitoblaringiz kelmay turib, o'zlaringizni o'zlaringiz hisob kitob qilaveringlar, ya'ni amallaringizni o'zlaringiz tortaveringlar. Chunki bugun amal bor, ishlashga imkoniyat bor, savob yig'ishga imkoniyat bor, tavbaga imkoniyat bor, misqollar zarralarni yig'ib nomai amolni to'ldirishga imkoniyat bor. Savobu jazosi hali bugun yo'q, lekin shunday kun keladiki, u kunda faqat mukofot yo jazo bo'ladi, amal qilishga imkoniyat bo'lmaydi. Bu sura karima barchamizni shunga undaydi. Bizlarni Alloh taolo amallarimizni sanab borayotganiga va boshqa narsalarni ham bunga shohid qilganligini Alloh taolo bizga xabarini beradi. Ahsohullohu va nasu. Alloh ularni amallarini hisoblab borgan edi, lekin bandalar unutishgan edi. Savoblar ham xuddi shu zayl. Savoblarni ko'proq qilish, ko'proq savoblarga erishish savoblarimizni unuttiradi. Nima uchun? Savoblar ko'pidan, savoblar ko'pligidan, xayrli ishlarimiz ko'pligidan. Qancha xayrli ishimiz bisyor bo'lsa, inshaalloh dunyoyu oxiratimiz shuncha obod bo'ladi. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.